O'sha kuni sotuvga qo'yilgan BMW M4 bir kunda sotilib ketdi. Olishga ulgurmaganlar uchun bugun sotuvda yana BMW M4 Competition. Mashinani yili 2023 va 30 ming kilometr masofani bosib o'tgan. Texnik xarakteristikasiga keladigan bo'lsak, bunda 3 litrli twin turbo dvigateli turibdi. Bunga stage 2 qilingan va hozir bunda 720 ta ot kuchi bor. Mashinani ko'rinishi qora матовый va bunga обвес taqilingan. Buni oldida 19 dyumli, orqasida 20 dyumli BMW M diskalari turibdi. Tormoz sistemasi perforatsiyali. Mashinani saloniga qizil qora кожа ishlatilgan va karbon elementlari ham bor. Rul alkantaradan va лепесток lar karbondan. Buni ovozi yaxshigina baland, chunki выхлоп ga доработка qilingan. Mashinani narxiga keladigan bo'lsak, 110 ming dollar. Agar bu mashina sizlarni qiziqtirgan bo'lsa, pastdagilar raqamini qoldirdim. Bemalol aloqaga chiqib, mashinani olsanglar bo'ladi.